Alaykum, g'aynog'iz dahshatli obunachilar. Xudo xohlasa, 150, 200, 300 Marg'ilonga, xudo xohlasa, manzilimiz o'zi Farg'ona viloyati Toshloq tumanida. Marg'ilonda santexnik akamizga uchta заказ qiluvdilar. Xudo xohlasa, uchalalarni bittacha dam olib olaylik deb, xudo xohlasa, hozir yo'lga chiqishda ovorasida biz. Xudo xohlasa, hamma yo'llarni olib borib berib, temir cho'tka обязательный, stabilizatori, hamma ikki garantalari, aqlli miyalari, akalar, kuchaytirilgan motorlar. Xudo xohlasa, behijolat pastda nomer, заказ qilishlaring mumkin. Narxlari, доставка, stabilizator, temir cho'tkasi, 2 yil kafolati, aka, kafolatlari bor, akalar. Xo'p, narxi 1100 dollardan, hamma yo'g'i uylarni eshik tagigacha yetib boradi. Uylarga kirish sharoit bo'lsa, uylarigacha olib kelib berib beryapmiz. Nomerni eslab qolasizlar. Xudo xohlasa. Xo'p, listlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, listlari to'rtli российский qora list ham bo'ladi. Miyalari, aytilgandek, Xitoydan под заказ keladi. Miya, motor juda kuchaytirilgan, miyalari o'zbekcha, ruscha bo'ladi. Bemalol yoshi kattami, kichkinami, farqi yo'q. Hamma tushunaveradi. Chiroyli qilib установка, hamma yo'llarni qilganmiz. Faqat qiladigan ishi bitta разведка suqadi. Подача, обратка larni ulashadi. O't yoqishadi, bo'ldi. Xo'p, yana qanday ma'lumot zarur bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, narxlari 1100 dollardan boshlanadi. 150 kvadratdan 2500 kvadratgacha bor. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Лайк, подписка ni ayamaymiz, akalar.